mueve, lo, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo Ha, berdi, tentak mentak bo'lib qoldingmi, nima qilyapsan? E, Turdi, keldingmi? Uyga kirsam, kelinim quturgan itday big'illatyapti. Yo'q, e? Ha, yur, yaxshi kelib qolding, sherik bo'lib Yur. ketasan. Ichtiradigan dorini ham bitta ta'mini ko'ringchi, dadajon. Kelin, ovqatingiz pishdimi? Pishdi, dadajon, bitta tuzini ko'rib bering. Kelinim yana bir baloni boshlamagan bo'lsa bo'ldi. Qani, mehmon otangda Yo'q, yo'q. o'zing- Ha, mana shuni ichib ko'r. o'zing- Turdijon, jonim do'stim. Qani? Ha? Ye. Sinfdoshim Turdi menga tayyor tajriba quyonchasi. Turdi? Dadajon, oshxona lampochkasi kuyib qopti. Almashtirib bering. Bekorchisiz u baribir. Aha, bo'ldi ona kelinim, hozir almashtirib beramiz. To'qmor ekanga o'xshayman. Nima menga qarayapsan, tovar? Lampochkani tilini lampochka tushunadi-da, jo'ra. Ketdik almashtirib. O'zing almashtir. Mana shu lampochkani qo'yasan, ketasan. Berdi, bir kami lampochkang to'g'rilayvermagan qoluvdi o'zi. Qo'y, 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 jo'ra. Yaxshigina qaynatam bor edi-ya. Berdi! Kelinayna! Любой joyim og'riyapti-ku. Stolbaga o'xshab qoldim, berdi. Tangi it kelsa haydab yuborgin-da bo'lmasam. Navbatdagi reja ham tayyor. Bunisidan o'tib bo'psiz. Dadajon, dazmolimiz buzilib qopti, qarang. Onangni emgir, yangi dazmol qaydan buzilarkan, a? Ishlab ko'rchi, Turdi. Mana ishlayman. Qanday ishlayman bu turish? Ha, ishlamayapti deyapti-yu. Qani, bosib ko'raylikchi. Dazmol ishlayapti-kan u. Kelin, Labbay, dadajon. nima balo, alohida yashaymiz shekilli, a? Как раз alohida deganingizga sizga zo'r uy topib qo'yganman. 27 noyabr kuni onlayn taqdimotda qatnashsangiz, katta chegirma berar ekan. Assalomu alaykum. Namangan shahridagi Baxt City loyihamizga xush kelibsiz. Bizdan boshlang'ich to'lovlarsiz 60 oy muddatga xonadon xarid qilishingiz mumkin. O, zo'r sharoit qilib qo'yibsizlar, a? Sanuzeli ham bormi? Sanuz. Turdi, borgin. Bizdan penya foizlarsiz, kafillarsiz bitta pasport evaziga xonadon xarid qilsangiz bo'ladi. Ortiqcha hujjatlarni hojati yo'q. Oh, Hojati yo'q degansiz, ofisda hojati yo'qmi? Hojat. Turdi, nima bo'lyapsan? Berdi, tezroq ketak, mazam bo'lmayapti, mazam bo'lmayapti, mazam bo'lmayapti. Xonadonlarimiz hamma qulayliklarga ega, gaz, svet, suvdan muammo bo'lmaydi. O, молодец. Kelinim bu safar yaxshi narsa taklif qilibdi. Turdi, ketdik, shashlayotgandik. Bemalol endi подробный so'raver. Bemalol, vaqtim bemalol endi. Ana endi uyga kiramiz. Kirmayman. Oshlarni qilib beraman, kirasan. Boshni qo'y, boshni qara, uying ruh 5 13 bo'lyapti. Do'stim bo'lsang, kirasan. Kirmayman. Turdi, sen kirmasang, men kiraman.